assalomu alaykum v rahmatulloh o'tgan hafta mobaynida mamlakatimiz islom olamida ro'y bergan muhim voqealarning qisqacha sharhi bilan tanishing majmua sifati va mazmuni bo'yicha tavsiyalar berildi xalqaro terrorizm va ekstremizmga qarshi kurash bo'yicha anjuman o'tkazildi taniqli ulamolar ishtirokida poytaxtimiz masjidlarida ilmiy ma'rifiy suhbatlar tashkil etildi madrasalarga o'qishga kirish uchun test sinovlari bo'lib o'tdi makkada masjid xizmatchilari insoniyat elchilari dasturi ishga tushdi taniqli ulamolarimiz juma namoziga chegara hududlardagi jomi masjidlarga tashrif buyurdi endi shu va boshqa xabarlarning tafsilotiga o'tamiz 24 avgust kuni prezident shavkat mirziyoyev amaliy tashrif bilan samarqand viloyatida bo'ldi tashrif davomida davlatimiz rahbari imom buxoriy maqbarasini ziyorat qilib ziyoratgohning qurilish ishlari bilan tanishdi prezidentimiz ushbu bunyodkorlik ishlarini ko'zdan kechirar ekan bu loyihani ko'p muhokama qildik qayta qayta kelib ko'rdik endi qurilishda ham shoshmaslik kerak ham ziyorat ham ibodat nuqtai nazaridan bu yerda hamma sharoit bo'lishi zarur deya ta'kidladi shuningdek majmua yonida imom buxoriy hayotini ko'rsatuvchi elektron muzey tashkil etish taklifini bildirdi shu kuni yurtboshimiz hazrati hizr majmuasiga borib birinchi prezidentimiz islom karimov maqbarasini ham ziyorat qildi yigirma uchinchi avgust kuni o'zbekiston respublikasida terrorizmga qarshi kurash milliy strategiyasi ijrosini ta'minlash doirasida xalqaro terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashda xalq diplomatiyasining ahamiyati mavzusida ilmiy amaliy seminar o'tkazildi unda bir qator nufuzli vazirlik va idora vakillari qatorida o'zbekiston musulmonlari idorasi raisining birinchi o'rinbosari homidjon domla ishmatbekov ham ishtirok etib nutq so'zladi seminar davomida ishtirokchilar terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashda o'zbekistonda bugungi kunga qadar muayyan tajriba shakllanganini ta'kidladilar shuningdek bu yo'lda jamiyatimizda aholining huquq huquqiy savodxonligini oshirish yosh avlodni turli buzg'unchi oqimlar safiga kirib qolishlarini oldini olish va ularni internet va ijtimoiy tarmoqlar orqali targ'ib qilinayotgan turli mafkuraviy va informatsion xurujlardan himoya qilish bo'yicha olib borilayotgan tadbirlar ko'lamini davom ettirish zarurligi qayd etildi keyingi yillarda jamoatni yaxshilikka chaqirish diniy ma'rifiy bilimlarni boyitish borasida ko'plab sa'y harakatlar qilinayotirki bu dinimiz rivoji xalqimiz ma'rifati ravnaqiga xizmat qilmoqda ayniqsa shu kunlarda respublikamiz masjidlarida davom etayotgan ilmiy ma'rifiy suhbatlar shu jihatdan manfaatli bo'lmoqda o'tgan haftada yurtimizning bir guruh taniqli ulamolari toshkent shahrining olmazor yunusobod sergeli va chilonzor tumanidagi masjidlarga tashrif buyurib peshin xufton va juma namozlaridan so'ng mo'min musulmonlarga ma'rifiy suhbatlar qilib berdilar bundan mamnun bo'lgan yurtdoshlarimiz ulamoyu imom hatiblarga o'z minnatdorligini bildirmoqdalar yigirma uchinchi avgust kuni o'zbekiston musulmonlari idorasi tasarrufidagi o'rta maxsus islom ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish bo'yicha test sinovlari bo'lib o'tdi imtihon qoraqalpog'iston respublikasi andijon buxoro namangan surxondaryo qashqadaryo xorazm viloyatlari hamda toshkent shahrida faoliyat yuritayotgan madrasalarga kirish uchun o'tkazildi abituriyentlar o'rta maxsus diniy ta'lim muassasalariga kirish uchun xorijiy til tarix ma'naviyat va ma'rifat fanlaridan i'm imtihon topshirdilar saudiya arabistoni ikki muqaddas masjid ishlari bo'yicha bosh boshqarmasi birlashgan millatlar tashkilotining butunjahon gumanitar yordam kuni munosabati bilan masjid xizmatchilari insoniyat elchilari dasturini ishga tushirdi dastur makka va madina shaharlaridagi ikki muqaddas masjid va boshqa joylarda keksalar va imkoniyati cheklangan insonlarga o'z ibodatlarini bajarishda yordam berayotgan ko'ngillilarni e'zozlashga qaratilgan odatda bunday ko'ngilli insonlar ziyoratchilar uchun nogironlik aravachalarini bepul yetkazib berishadi va har dushanba va payshanba shanba kunlari iftorlik tarqatishda ishtirok etadilar ikki muqaddas masjid bosh raisligi ma'lum qilishicha makkadagi masjidul haromning ikki yuz o'nta darvozasiga mo'minlarga xizmat ko'rsatishni yaxshilash uchun olti yuzdan ortiq xodim joylashtirilgan masjidul harom darvozalari bo'lim boshlig'i fahat al malikiyning aytishicha darvoza xodimlari ziyoratchilar va namozxonlar masjidga yuk oziq ovqat va boshqa taqiqlangan narsalarni olib kirmasligini uning tozaligini odamlarning qulay va xavfsiz ibodat qilishlarini ta'minlaydi yigirma oltinchi avgust kuni o'zbekiston musulmonlari idorasi raisining o'rinbosari ibrohimjon domla inomov boshchiligidagi ulamo va imom hatiblar yurtimiz chegara hududlarida faoliyat yuritayotgan jomi masjidlarda juma namozlarini jamoat bilan ado etish uchun tashrif buyurdi namozdan avval ulamolarimiz jamoatga bugungi kunda dolzarb mavzular haqida ma'ruza qilib ularni yaxshilikka chorladilar taniqli ulamolarimiz ishtirokidagi bunday juma suhbatlari respublikamizning barcha hududlarida tashkil etildi azizlar sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi muslim uz portali va uning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarini kuzatishda davom eting o'zbekiston musulmonlari idorasi matbuot xizmati Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.